Mana onajinni chiroylilaridan. Mana amaki 10,5 bo'lsa beraveraman. Savdosi 11 million 200 bo'pti, aka bermay turibdi. Mol chiroyli ekan. Rosa yetilgan. 93, 9 million 300 qilyapti. 9,5 million bo'lsa olsin deyapti aka. 10 million 600 bo'lsa, yo'q, 10 million 600 ga bermay turibdi ekan aka, 11 million deyapti. Tona yaxshi. Yaxshi semirgan ekan, qisir. Aka 14,5 deb turibdi. 14,5 ga bermay turibdi. Yana bola, 3-bolasi ekan. Mana ona bola sigirlardan birinchi bolasi ekan. Bolasi urg'ochi. 15,5 bo'lsa olib ketsin deyapti. Bunisi yo'q, bunisi. Aka qaytadi dedi, aka. 15 million bo'lsa olsin deyapti aka. 12,5 millionga bermay turibdi aka. 14,5 milliongacha savdo bo'libdi, aka bermay turibdi. Juftiga 33 bo'lsa olib ket deyapti aka. Kim maza qiladi? 15,5 millionga 16gacha savdo bo'libdi, aka bermabdi. 10 oylik buzov, aka 17 millionga bermay turibdi. 15 milliongacha savdo bo'lyapti. 21,5 millionga bermay turibdi aka. Qiz yaxshi ekan. Katta chiroylisidan yana. Egasi yo'q ekan, narxini ham bilolmadik. Simental buzoqcha 23,5 savdo bo'lyapti. Aka bermay turibdi. 8 oylik. Simental gibrid 21 gacha savdo bo'pti.